akalar mehnat qiladigan, mehnat sevar, shunaqa bir mehribon xalqimni vijdonan aytaman, arzon bo'lsin, tekin bo'lsin deb mana shu valyutni avtokreditni orqasidan o'zi ham kamida 2 oymi, 1.5 oymi yugurib yurib, insonlar uchun, shu yurtdoshlarim uchun, xalqimiz uchun mana shu narsani o'ylab topdik. Bu tekin kredit deb ataladi. Bunaqa kredit, tekin avtokredit bunaqasi hech qayerda yo'q. Shu uchun hurmatli yurtdoshlar, Toshkent shahar va Toshkent viloyatining ayrim hududlari bosib olib qolinglar, imkoniyat borida. Foiz stavkasi 8-8.5% dan to'g'ri keladi. Yillik foiz. Yillik foiz. Ya'ni bankdan 10 ming dollar qarzingiz qolsa, 10 ming dollarga yiliga 8-8.5 dollar qo'shib berasiz. Shu mashinamizni naqdga bor-ku. Xo'p, 11.5 mingga berib yuboraman. Shtirga. Jahlim chiqsa 11.400 ga ham beraman. Asabim buzilsa 11.300 ga ham berib yuboraman. Qimmat Nexa 3 avtomat 2020 yilda ishlab chiqarilgan. Boshlang'ich atiga 2 ming dollar bilan. Hurmatli yurtdoshlar, Cobalt avtomatimiz bor ekan. 2021 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomatimiz 2021 yilda ishlab chiqarilgan. Boshlang'ich 2180 dollar bilan qilib berar ekanmiz. Oylik to'lovi 188 dollardan. Nexa 3 avtomatga 188 dollar oylik to'lov. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, sizlar bilan har doimgidek men Lazizbek do'stlar. Bugun biz Premier Auto City avtosaloniga tashrif buyurganmiz do'stlar. Mana ko'rib turibsizlar, Damas deysizlarmi, Gentra deysizlarmi, hamma mashinadan bor. Do'stlar, o'tgan videomizda biz aytib o'tgandikki, avtokredit yopiladi yoki yopilishi mumkin deb. Qani yopildimi yo'qmi? Bu videoda do'stlar aniqlik kiritamiz, batafsil ma'lumotga ega bo'lasiz do'stlar. Albatta videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rasizlar. Bittadan like tayamasdan bosib qo'yasizlar, bo'lmasa sekin biz videomizni boshlaymiz. Keyin kommentariyaga ham do'stlar o'zingizlarning fikrlaringizni yozib qoldirasizlar bemalol. Ichkaridan biz video olib boshlaymiz. Bo'lmasa ketdik do'stlar. Salom do'stlar, TestBuy'da yangilik. Endi siz TestBuy orqali Rossiyadan O'zbekistonga gaz suvsvetlarga, internet provayderlarga, Uzcard Humo kartalariga pul o'tkazishingiz mumkin. Va hattoki arzon narxlarda aviabilet sotib olishingiz mumkin. TestBuy ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling. Yaqinlaringizni xursand qiling. Va safaringiz xayrli bo'lsin. Bizni kuzatib turgan obunachilar, akalar, ukalar, opalar, singillar va bizdan uzoqda bo'lgan musofirda yurgan akalarimiz. Sizlarga bugun Premier Auto City'de yangiliklar haqida aytib o'tamiz. Bugun chisloyimiz 3-iyul ekan. 3-iyul. Xo'p. Bugungi aytadigan narxlarimiz 4mi 3mi? 4. 4mi? Yo. Savotim, demak, bir kun orqada ekan. Xo'p. Mayli, necha? Hurmatli yurtdoshlar, bugun 4-iyul ekan. Xo'p, 4-iyul bo'lsa, nima demoqchi edim o'zi? Xo'p. 4-iyul holatiga, payshanba kuniga sizlarga ertangi kundagi bo'ladigan yangiliklarni haqida aytib o'taman. Hurmatli yurtdoshlar, bugun payshanba, ertaga juma, bir narsani ogohlantirishim kerak videoni oldidan, ya'ni bugunga aytadigan narx-navoyim juma kuniga ta'sir qiladi faqat. Shanba, yakshanbadan keyin dushanba keladigan bo'lsa, dushanba kunga bizlarga xabar berilishicha mashinalarning otsenkasi o'zgarishi mumkin. Ya'ni, misol deydigan bo'lsak, bitta Spark'chamiz bor ekan. Spark'chamiz boshlang'ich 3000 dollar bilan, 3000 dollar boshlang'ich to'lov bilan 2020 yil ishlab chiqarilgan mexanika sparkimiz boshlang'ich 3000 dollar bilan oylik to'lovi 143 dollardan tushar ekan 5 yilga. Endi hozir aka siz boshlang'ich to'lovi o'zgaradi, dushanba kundan narxlar ozroq o'zgarishi mumkin deb savol berdingiz, aytdingiz, gap aytdingiz deganda men shuni aytmoqchimanki, boshlang'ich 3000 dollar bilan emasda boshlang'ich 3300 dollar bilan chiqib oylik to'lovi 143 dollar emasdi,
$135 tushishi mumkin. Ya'ni boshlang'ich to'lov $200 qimmatroq bo'lib, oylik to'lovi $5-10 pasayishi mumkin. Xaridor yutqizmaydi shunday narsa. Yo, xaridor chiqanaqasiga yutqizmaydi. Boshlang'ich to'lovga 300 qo'shilgani bilan baribir bankdagi asosiy qarzdan ayriladi $300. Da, oylik to'lovga ham ta'sir qiladi bu narsa. Shunchaki oldindan ehtimol bilan dushanba kundan boshlang'ich to'lovlar ozroq farq qolishi mumkin. Hozirga aytganimga nisbatan. Bu hozir aytishimdan maqsad juma kunimiz bor-ku bizda baribir. Juma kuni proyekt olishimiz mumkin, o'tkazishimiz mumkin. Juma kuni o'tganlar bundan mustasno. Endi akalar videoga faqat layk bossanglar, chiroyli kommentariya qoldiringlar. Jahon qani? Jahon yo'qmi? Jahon bir chiqamiz yo'q ekan. Так что. Xo'p, sizlarga aytadiganlarimiz akalar lekin etib berdingizmi? Umuman valyutaga hech kim chiqmadi-a? Faqat sumoyga ketyapti. Faqat sumoyga ketyapti. Yo'q, o'zi yo'q. Valyutaga bizdan boshqa hech kim chiqmadimi? Hech kim chiqmadimi? Faqat biz chiqyapmiz, a? 1-iyuldan bitta pasportga yopilishi mumkin degan ehtimol bor edi. Shu nima bo'ldi? Da. Bitta pasportga ehtimol yuzasidan bitta pasportga yopilgan sumoyimiz. Sumoy yopilgan. Sumoy pasportga yopilgan. Pasportga endi ochiq holatimiz sumoyda pasportga YTT ochib, ya'ni YKTartdagi tadbirkorlik degan narsani ochib, tadbirkor qilib sumoy qilib beryapmiz. Shunda oddiy xalq olsa bo'ladimi hozir? Oddiy xalq olsa bo'ladi, faqat YKTartdagi tadbirkor sifatida olsa bo'ladi. Qolgan viloyatlar ham. Qolgan viloyatlar ham. Xo'p, Surxondaryo, Qashqadaryo, Xorazm, butun 12 ta viloyatga sumoy avtokreditimiz ochiq. Faqat YTT ochib qilib beramiz. YTT ochib? Da. To'g'ri. Hurmatli do'stlar, ichlaringizda savollaringiz bo'lsa, sizlarni qiynab turgan savol qiladiganlar, gapiradigan gaplaringiz bo'lsa, bemalol kommentariyada o'z fikringizni qoldirishingiz mumkin. Biz qarshiligimiz yo'q. Biz kommentariyani bloklab qo'ymaymiz. Ayrimlarga o'xshab, ko'rdingmi? Oy o'chib qo'yadi kommentariya. So'kadi, negativ ko'payib ketadi-da. Mayli, bizlarga kommentariyada o'z fikrini qoldirgan yurtdoshlarimizga faqat xursand bo'lamiz. So'kasizmi? Faqat onadan ketish yo'q. Oldini oglantirib qo'yay. Ha. Onaga teginish yo'q. Ona svitoy. Onadan so'kinish yo'q. Bir olim inson aytgan ekanlar. Sizni so'kyaptimi? Bu demak, o'zini so'kyapti. To'g'rimi? Inson birovni so'kmasdan muomala madaniyatini o'rganish kerak. Sizni so'kdimi? Siz xursand bo'ling. Gunohlaringiz so'kildi, sizga savob yozildi. Va sizni so'kkan inson sizni emas, balki o'zini so'kdi. Shu uchun hurmatli do'stlar, so'kishlarni har xil lishni gaplarni yig'ishtiramiz. Agar sizga qiziq bo'lsa, avtokredit bo'yicha yangiliklarimizni eshitasiz. Qiziq bo'lmasa, albatta obunachilikni xohlang, tark eting, xohlang shu videoni e'tiborga olmang. To'g'rimi? Bu ukamiz sayfi ham deymiz, g'aybi ham deymiz. Sayfullo degan shogirdimiz bugun sizlarga bir chiroyli bir yangiliklarni ulashmoqchi. Nima dedi sayfi? Shunaqami? 5 tali. Sayfi yalish kerak emas. Videoni oldi, tas-tas gapirish kerak. Qani nima deb o'ylaysiz? Ko'pchilik kelgan klientlar sizga uchrashadi-ku, to'g'rimi? Klientlarda biron bir savol qiynaydigan savollari bormi? Masalan, bizning xalqimiz, yurtdoshlarimiz kuzatib turibdi-ku. Shu bo'yicha biron bir savol javoblari bormi? Tushunmaydigan shu temalarni ochsangiz bir tushuntirish berib o'tsak. Kimdir nimadandir qiynaladimi kelganda? Ko'pchilik so'raydi. Auksion nomerim bor deb so'raydi. Auksion nomeringizni hurmatli yurtdoshlar, albatta olib berishga yordam beramiz. Undan muammo yo'q. Agar auksion nomeringizni qayerdadir turganini aytsangiz, yoki biz olib beramiz, yoki o'zingiz olib kelishingiz uchun qo'limizdan kelgancha sharoit yaratib beramiz. Agar yo'q aka, auksion nomer endi olmoqchiman desangiz, respublika bo'yicha eng arzon auksion nomerlarni faqat Premier Auto City'dan xarid qilib berishimiz mumkin. To'g'rimi aka? Yana qanaqa savollari bor odamlarda? Notarius bilan bo'lgan savollar. Endi er xotinni roziligi bo'ladi. Ha, hurmatli yurtdoshlar. Bizlarda notariusda oldi sotdi qilib avtokredit xarid qilayotgan yurtdoshlarimizga mashinani zapretga, ya'ni taqiqqa qo'yayotgan paytingizda ayolingizni yoki turmush o'rtog'ingizni roziligi kerak bo'ladi. Shu narsani esdan chiqarmangizlar. Ko'pchilik sotuvchi menga aytgani yo'q, aka bunaqa bo'yicha xabar yo'q edi, unaqa gap ketmaydi. Mana oldindan ogohlantiribman.
zapretga qo'yishda, taqiqqa qo'yishda ayolingizning roziligi kerak bo'ladi. O'rinda bitta savol bor. Agarda turmush o'rtog'i boshqa davlatda bo'lsa-chi? Agar turmush o'rtog'ingiz boshqa davlatda bo'lsa, hozir zamon, texnika rivojlangan, davlatimiz olg'a qadam qo'yapti rivojlanishda. Notariusimizda shunaqangi xizmatimiz borki, hurmatli yurtdoshlar, boshqa joylarga borib, unga munga har xil o'rtakashga pul berib, qilib bering deb yalinib, $50, $100 pul berib qiynalgandan ko'ra, Premier Avtositiga keling va tekinga tasdiqlab ketishingiz mumkin. Hurmatli yurtdoshlar, bizlarda notariusimiz ayolingiz chet elda bo'lsa ham, onlayn tarzda rozilik xatini olib berish imkoniyatiga egamiz. Ya'ni xo'jayiningiz Toshkentda mashina olyapti bizdan, ayolingiz chet elda yoki ayoli mashina olyapti, turmush o'rtog'i eri Rossiyada. Uyidan chiqmagan holatda, uyidan, ishxonasidan chiqmagan holatda telefonidan bemalol notaris ilovasiga kirib, saytiga kirib, notaris saytiga kirib, o'sha saytdan faqat tasdiqlatib, pasport yonida bo'lsa, onlayn tarzda tasdiqlatib olishimiz imkoniyatimiz bor. Bu faqat Premier Avtositida. Yurtdoshlar, agar o'sha telefoningiz prostoy telefon bo'lsa yoki hech kimda o'sha interneti bor telefondan chiqish imkoniyati bo'lmasa, uydami, ishdami shunga imkoniyat topa olmasangiz yoki tushunmasangiz, qiynalsangiz shu narsaga, ayolingiz roziligini viloyatdan turib, ayolning roziligini notariusdan tasdiqlatadigan bo'lsalar, hujjatni originali kelmasdan turib ham biz zapretga qo'yib bera olamiz. To'g'rimi? Ya'ni mashinani yerga olib kelish shart. Siz yaxshi tushunasiz-ku notarius bo'yicha, tushuncha bering. Qani? Gapiring. Notariusga zapretga qo'yib bera olasiz. Ayol kerak bo'ladi deb aytilgan. Aha. Aytaveri. Ochiqcha suhbat bo'lyapti, hurmatli yurtdoshlar. Mana sizlarga hozir Sayfullo ukam sizga tushuntirib beradi. Ayting, notariusga ayol kerak bo'ladi degan gaplar, notariusda o'z anaqasi bor qonuni. Biz uni aytganmiz. Xullas, ayoli viloyatda bo'lib turib, eri mashina olyapti Toshkentdan. O'zini yuboy yaqin notariusga boradi ayoli, shu aytganda qo'lida telefon bo'lmasa, notariusga borgandan keyin rozilik xati qilib ber, men mashinani oldim erim. Shunga rozilik xati qilib ber, garovga qo'yish uchun notarius so'rayapti desa, ular ham biladi notarius. Notarius bitta anaqasi bazasi. Chunki aytadi, ular notariusdan qog'oz oladi, qidirgandan keyin bizga rasmga olib tashlab beradi. Biz rasm orqali o'tkazamiz buni. Rasm orqali o'tkazamiz va 3 kun muddatda bizga originalni dastavka yoki pochta qilib olish sharti. Pochta qilib olish sharti bilan, to'g'ri. Originalni olib ketaveradi, muammo yo'q. Originalni olib ketmayman degan gap bo'lmaydi. Mashinani olib ketib yo'lda qoldirsa bo'lmaydimi? Yo'q, nima qilsa bo'lmaydi. Mashinani olib ketib mashinani zapretga qo'ymasdan. Yo'q, yo'q. Zapretga qo'ymasdan mashinani berishni imkoni yo'q. Chunki bu hali to'laqonli klientni nomiga o'tgandan keyin to'laqonli bank kredit ajratmasdan turib, bank kredit ajratishga 100% aniq bo'lgandan keyingina mashinani berib yuborishga ruxsat beradi. Berib yuborsak bo'ladi, lekin u narsa noto'g'ri bo'lib qoladi. Chunki u klient ertaga mashinani bermasdan o'ynatib yurishi mumkin. Sotuvchi pulidan ayrilib qolish holatlari kuzatilganda ko'p holatda. Shu uchun taqiqni qo'ygandan keyin mashinani berib yuboradi. Biz ham tushunamiz. Lekin hamma sharoit Premier Avtositida, hurmatli yurtdoshlar, eng arzoni, eng tezi va eng qulayi Premier Avtositida. Valyutniy avtokreditimiz asosida Toshkent shahar va Toshkent viloyatining ayrim hududlaridan xarid qilayotgan yurtdoshlarimizda ozgina zaddeshkalar bo'lyapti. Videolarda ko'rib turgandirsiz. Men unaqa yolg'on gapirib, ortiqcha gaplar gapirib o'tirmayman. Bir kun, ikki kun deb va'da bergan edik klientlarimizga. Hozir 3 kun, ayrim holatlarda 4 kunlab ham zaddeshka bo'lib qolyapti. Chunki obyomimiz ko'paygan. Masalan, valyutniyda oldin kuniga 5ta, 3ta, 2ta sotgan bo'lsak, hozir kunda 8ta, 10 talabgacha ham sotyapmiz. Bu obyom kattaroq demoqchiman-da, valyutni sumovoyga qaraganda. Uni protsessal qiyinroq. Valyutni uzilishi mumkin, lekin albatta qilib beryapmiz-ku. Qilib berib turibmiz. Istoriyalarimizni kuzatayotganlar o'zi biladi bizda. Ko'rib turganlar valyutni asosida xarid qilayotgan yurtdoshlarimiz xursand bo'lib bonuslar bilan ketib turibdilar. Har doim aytganimda, viloyatdan kelgan yurtdoshlarimizga bizlarda gasinsamiz bor, ulgurmasak ovqatlanadigan sharoitlarimiz bor, hurmatli yurtdoshlar. Sizlarga video davomida mashinalar narxini tanishtirib o'taman. Xo'p. Endi sumovoy butun respublikamiz bo'yicha
respublikamiz bo'yicha sumovoy avtokreditga mashina xarid qiladiganlar aytib o'taman, YTT ochamiz va sumovoy avtokredit qilib beramiz. Xo'p. Lekin baribir eng minimalnisi bizda. Mana bu sifat ko'ryapsizmi? Akalar, boshiga arzimagan puli borlar, kam puli borlar, o'zi avtokreditga boshlanish to'lov kam aka-ukalarimizga men kredit olishni maslahat bermayman, chunki boshiga kam pul bergan bilan oylik to'lovi bomba bo'lib chiqib ketadi yoki kredit summasi qimmatroq bo'lib chiqib ketadi. Shu uchun sizlardan iltimos qilib qolardim, imkon bo'lsa, imkoniyatingiz yetsa, boshlanish to'lov ko'proq bo'lsa mashina xarid qiling. Iloji bo'lsa naqd ko'rganga ishlasa yetmaydi. Endi imkoniyatingiz yetmasa avtokreditga iloji boricha 3000 4000 bilan olishni maslahat beraman. Lekin bir xil ayrim biznesmen akalarimiz bor. Boshiga farqi yo'q, oyiga turpadigan pulim normal deydigan akalarimizga sparkimiz bor ekan, sumovoy avtokreditimiz asosida xarid qiladiganlarga 2020 yilda ishlab chiqarilgan sparkimiz 2020 mexanika sparkimizda boshlang'ich 1270 dollar bilan 4 yil muddatga 4 yilga abu zo'r bo'lgan ekan-a bu oylik to'lovini bular yozmabdi-ku. Yegab yo'q. Oylik to'lovini aytib yozmabdilar. Nimagaligini aytaymi? Ko'rsatam. Call centerga qo'ng'iroq qiling deyshadi. Nima uchun? Chunki oylik to'lov qimmatda, bekitishadi. Ko'rdingizmi, bizni bolalarimiz ham oylik to'lovini aytmaydi. A? Lekin boshlang'ich to'lovini aytamiz. Oylik to'lovini aytishga duximiz yetmaydi. Shuning uchun call center raqamlarimizga qo'ng'iroq qilib, aniq to'liq ma'lumotni olishingiz mumkin. Ertalab soat 9:15, 9:20 dan kechki soat 8:00 ga qadar bizlarning call center raqamlarimiz ishlaydi. Aytib o'taman, 55 kodi bilan 510-0909, 33 kodi bilan 203-4-9, 33 kodi bilan 204-99-99 raqamlariga qo'ng'iroq qilib, bog'lanishingiz mumkin. Endi aytaman, Nexa 3 avtomat 2020 yilda ishlab chiqarilgan, boshlang'ich atiga 2000 dollar bilan 4 yil muddatga olasiz. Boshlang'ich 2000 dollar bilan Nexa 3. Bu juda ham qulay. Hurmatli yurtdoshlar, Cobalt avtomatimiz bor ekan. 2021 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomatimiz 2021 yilda ishlab chiqarilgan, boshlang'ich 2180 dollar bilan qilib berar ekanmiz. Вообще orzon. Cobalt avtomat 2022 yilda ishlab chiqarilgan, boshlang'ich 2300 dollar bilan qilib berar ekanmiz. Вообще orzon. Cobalt avtomat boshlang'ich, qarang, Cobalt avtomat 2023 ekan bu. Boshlang'ich 2500 dollar bilan qilib berar ekanmiz. Buni metani ham bor ekan. Damazimiz, endi tez-tez aytib o'tayapman, qisqaroq qilaman men buyog'ini. Damaz 2024 yilda ishlab chiqarilgan, boshlang'ich 1900 dollar bilan. Hozir 2024 pachkami Damaz? Pachka. Yo'q. Yurganmi? 2000 km. 2000 km yurgan ekan. Boshlang'ich 1900 dollar bilan. Oqmi? Oq. Boshlang'ich 1900 dollar bilan 2000 km bu yangi degani. Navrot ham bor. Da. Bez probeg deyilmaydi. Pashti yangi deyiladi. Lacetti avtomat 2022 yilda ishlab chiqarilgan, boshlang'ich atigi 2250 dollar bilan. Endi qarang. Mana Cobalt'larimizni ko'rib turibsiz, Cobalt'larimizni. Mana bu yoqda bemalol videoga oling, mana bu yoqda Gentra'larimiz bor. Mana Gentra'larimiz. Paket mana yurgani ham bor, maslasi ham bor. Mana bu mumkin yurgan. Mana bu yurgani. Endi qarang. Xo'p, hurmatli yurtdoshlar, Lacetti avtomat 2022 yilda ishlab chiqarilgan, boshlang'ich 2250 dollar bilan qilib beraman. Boshlang'ich 2250 dollar bilan. Lacetti avtomat qora 2023 yilda ishlab chiqarilgan, boshlang'ich 2680 dollar bilan qilib beraman. Xo'p, Nexa 3 avtomat 2021 yilda ishlab chiqarilgan, boshlang'ich atigi 1650 dollar bilan qilib beraman. Monza 1.5 2023 yilda ishlab chiqarilgan, boshlang'ich 3900 dollar bilan. Monzaga qiziqadigan akalarimiz videoga like bosib, chiroyli kommentariya qoldirishni unutmaymiz. Xo'p, Monza 1.3 turbo bor ekan, turbo. Shaharlik akalarimiz yaxshi ko'radi, 92-95 benzinni quyib jonini chiqaradi. Monzamiz 1.3 turbo bor ekan, 2023 yili. Boshlang'ich 2800 dollar bilan Monza. Monza 2800 dollar bilan. Agar qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol labi. Nima bo'lyapti?
To'g'ri. Ketdik ichkariga kiraylik. Xo'p, keling. Xo'p, endi qarang. Bizlarda tracker redline'imiz bor ekan-a. Mana bu mi deyman? Tracker redline. Hurmatli yurtdoshlar, tracker redline'imizni boshlang'ich 4400 dollar bilan qilib berar ekanmiz. Tracker redline'imizni. Xo'p, tracker premierimiz bor ekan 2023. Boshlang'ich 4550 dollar bilan qilib berar ekanmiz. Ana shu shaklda. Ana shu trekerimiz. Olib qo'yishlaringiz mumkin. Bizada mashinalarimiz naliçida hammasi. Xo'p. Ha? 12. 12-simiz bor, sotildi. 12-simiz ketdi. Kerak bo'lsa olib kelib beraman. Xohlagan 12-sizni beraman. Keyin Gentra 2023 avtomatimiz bor ekan yana bitta. Boshlang'ich 3700 dollar bilan qilib berib olaman. Cobalt avtomat 2024-imizda boshlang'ich 2770 dollar bilan qilib beraman. Qiziq bo'ladiganlarga videoga like bosib, chiroyli kommentariy qoldiringizlar akalar. Agar shu videolarimiz qiziq bo'lib turgan bo'lsa, sizlardan bitta iltimosim, imkon yetsa do'stlarimizga ulashib qo'yishni unutmaylik. Bugungi kundagi narx-navolarimizni bilsinlar, boshlang'ich nechta bilan chiqib turibdi sumovoyda, valyutada qanaqa chiqib turibdi, do'stlaringizga ulashingizlar imkon darajasida. Narxlarni bilsin hamma. Xo'p, endi aytganimiz hammasi sumovoyda boshlang'ich. Bu sumovoyda boshlang'ich to'lovlar. Oylik to'lovlarni call centerga qo'ng'iroq qilib, bemalol xabar olishingiz mumkin. Bu butun respublika bo'yicha. Butun respublika bo'yicha. Endi Toshkent shahar va Toshkent viloyatining ayrim hududlari. Aytib o'taman. Qibray, Zangiota, Parkent, Toshkent tumani, xo'p, yana qayer? Yangiyo'l. Yana qayerlar bor? Boshqa yo'q shaklda-ya? Ularga berilmaydi-da. Beriladi bularga. Bularga beriladi. Da. Yaqin Toshkent shahariga yaqinroq hududlarga. Endi akalar, agar mabodo boshqa hudud bo'ladigan bo'lsa, call centerga qo'ng'iroq qilib bemalol so'rashlaringiz mumkin, faqat Toshkent viloyatini, ayrim hududlarini. Biz boshqarma bilan gaplashib so'raymiz, ruxsat bersa albatta qilib beramiz. Bizlardan so'ramanglar, nima uchun viloyatga bermayapsiz? Chunki men viloyat ajratmayman, menga ham qo'yilgan talab shunaqa. Bankni talabi. Bank shunaqasini aytadi, men shunaqasini xalqimizga aytaman. Lekin qani imkon bo'lsa butun viloyat bo'yicha qilib bersak. Endi eshitib turing. Xo'p, valyutada Spark 2020 yilda ishlab chiqarilgan 2000 mexanikamiz bor ekan. Menimcha mana shuni deyman-da. Mana 2020 yilda ishlab chiqarilgan 2020 yilda ishlab chiqarilgan mokrey asfalt 86 ming kilometr yurgan mexanika Sparkimiz boshlang'ich atiga 3000 dollar bilan oylik to'lovlari 143 dollardan. Qiziq bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqing. 4 yilgami shunda bu? 5 yilga. 5 yilga. Boshlang'ich 3000 dollar bilan, tushunyapsan? Oylik to'lovni nech pul dedim? 143 dollar. 143 dollaringiz qancha pul bo'ladi so'mda? 2 million bilan? 1 million 700, 1 million 800, 1 million 900. 2 million deng. 1 million 200 ga 500 ming deng. 1 million 800 dan oshadi. 1 million 500, 1 million 700, 1 million 800 ga ham bormas ekan, to'g'rimi? Endi o'zingiz o'ylang-da. 1 million 800 ming. Вообще orzu. Boshlang'ich 3000 dollar bilan oylik to'lov 143 dollar, bu 1 million 750 ming, 1 million 800 ming atrofida degani. To'g'rimi? Endi qarang, 1 million 700, 1 million 800 mingga shasa bermaydi-da. Endi agar 3 yillik qilaman desangiz, 4 yillik qilaman desangiz, katta razincha bermaydi. 140 dollar 5 yillik chiqayotgan bo'lsa, 4 yilligi premierni 160, 170 dollardan chiqadi. 3 yilligi deydi 180 dollar, 190 dollar, 200 dollardan chiqadi. Endi akalar, valyutni avtokreditimizda valyutni haqida aytaman. Foiz stavkasi 8-8.5%dan to'g'ri keladi. Yillik foiz. Yillik foiz. Ya'ni bankdan 10 ming dollar qarzingiz qolsa, 10 ming dollarga yiliga 8-8.5 dollar qo'shib berasiz. Bu degani oyiga 60-70 dollardan to'g'ri keladi degani. Bu tekin kredit deb ataladi. Bunaqa kredit tekin avtokredit, bunaqasi hech qayerda yo'q. Shuning uchun hurmatli do'stlar, Toshkent shahar va Toshkent viloyatining ayrim hududlari bosib olib qolinglar, imkoniyat borida. Hamma narsani borida qadriga yetib olib qolinglar. Ertaga bunaqa holat bo'lmasligi mumkin. Imkoniyatingiz yetadimi, olib olinglar.
Nexia 3imiz bor ekan, 2020 yilda ishlab chiqarilgan avtomat. To'g'rimi? To'g'ri. Qayerda turibdi? Tashqarida. Ko'chada turibdi, xo'p. Nexia 3 avtomat Bardo emasmi? 2020. To'g'rimi? 2020 yilda ishlab chiqarilgan Bardo Nexia 3imiz bor ekan, boshlang'ich $3,400 bilan oylik to'lovi $188. Nexia 3 avtomatga $188 oylik to'lov. Hurmatli yurtdoshlar, Sumovoyda Nexia 3 avtomatni Sumovoyda hisoblab ayta olmayman, chunki oylik to'lov kamida 4.5 milliondan chiqadi kamida Sumovoyda. 2 barobar arzon. Javob gapimga. 2-3 kun vaqtingiz ketadi, zato odamlar salonga, avtosalonga 50% cho'ntagidagi naqd pulini to'lab ham $1000 foyda qilaman deb. 50% pulini to'lab qo'y, 1 yil kutyaptilar. 2 kun, 3 kun kutasiz, valyutniyda Sumovoyga nisbatan 5000, 6000, 7000, kerak bo'lsa $10,000gacha razinsani his qiladilar odamlarda. Tekin kredit deb bekorga aytmayapman buni. Hech kimda yo'q, respublika bo'yicha. Hech kimda yo'q. Bitta faqat bizda bor. Eshitdingizmi biron joyda shunchadan paytdan beri yuribsizlar? Yo'q. Biron joyda eshitdingizmi mana? Xudoga qarab gapiring. Bormi biron joyda? Valyutna chiqmadi lekin. Hech qayerda yo'q. Faqat Premier City'da bor. Hurmatli yurtdoshlar, videoga like bosib, chiroyli kommentariya qoldirib, do'stlaringizga ulashib qo'yinglar. Avtokreditga mashina olaman degan Toshkent shaharlik, Toshkent viloyatilik akukalarimizga jo'natib qo'yinglar shu videoni. Ko'rsinlar, arzonroq variant olsinlar. Sizlardan shu yordam bo'ladi akukalarga. Endi qarang. Cobalt'imiz bor ekan, 2021 yilda ishlab chiqarilgan. Menimcha mana shuni deyman-da. Mana 2021 emasmi? 21 pastda ekan. Xo'p. 2021 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomatimiz bor ekan. Boshlang'ich $3,750 bilan $3,750 bilan oylik to'lovi $223. Cobalt avtomat $223. Nima degani? Aytinglar qani. 2,5 million, 2,700, 2,800 so'm. 2,800 so'm. Qani shunaqa joy bormi? 5 million qayerda, 2,800. 2,800 qayerda, 5,500, 5,300 qayerda. Cobalt 2022 yil avtomat. $3,700 mana. Propan, to'rt yumshoq balon, Maligurul, Navorot, Naval. Endi to'g'risini aytaman, bir xillar videoga reklama qilganda mashinani o'zi Cobalt turishi. Reklama qilganda xuddi Malibu'ni reklama qilganda reklama qiladi. Xuddiki bu Malibu Navorotlari haqida shunaqa ma'lumot beradiki, hali olmaydigan odam ham og'iz kelib ketadi. Men birovni yomonlashmas. Prost demoqchimanki, yurgan mashina baribir yurgan mashinda u. Navorot qilgan. U 1000 navorot qilgan taqdiringizda ham bu Malibu bo'lib qolmaydi baribir. Bu shu Cobalt bu. Buni o'zgartira olmaysiz. Bu Cobalt bo'lib qolaveradi. To'g'rimi? Eski oyoqqa yangi kovush kiyganingiz bilan oyoq yangilanib qolmaydi. Kovush yangilanadi. Oyoq o'sha eski bo'laveradi. Xuddi shundayini, hurmatli yurtdoshlar, mana bu Cobalt avtomat 2022 yilda ishlab chiqarilgan mokri asfalt mashinamizda boshlang'ich $3,700 bilan oylik to'lovini $234 5 yil muddatga qilib beraman. Agar shu gaplarim chiroyli chiqayotgan bo'lsa, yoqayotgan bo'lsa, videoga like bosib, chiroyli kommentariya qoldiringizlar. Akalar, mehnat qiladigan, mehnat sevar, shunaqa bir mehribon xalqimni vijdonan aytaman, arzon bo'lsin, tekin bo'lsin deb mana shu valyutniy avtokreditni orqasidan o'zi ham kamida 2 oymi, 1.5 oymi yugurib yurib, insonlar uchun, shu yurtdoshlarim uchun, xalqimiz uchun mana shu narsani o'ylab topdik. Mana shu narsani xalqimiz, yurtdoshlarimiz uchun o'ylab topdim. Yolg'on gap kerak emas-da, to'g'risin, tepada Xudo bor. Arzon bo'lsin odamlarga deb. Lekin sizlardan agar bitta like bilan bitta chiroyli kommentariya va do'stlarimizga ulashib qo'yish zalka bo'lsa, hech narsa deb o'tirmayman. Chunki men faqat sizlar uchun harakat qilaman. Hech qayerda yo'q valyutni avtokredit. Bitta Premier Auto City'da bor. U ham nima uchun? Shu yurtdoshlarimizga arzon bo'lsin degan maqsadda qilganmiz. Naqdga ham sotasiz. Naqdga ham sotamiz. Naqdga ham so'rashyapti. Yo, naqd albatta naqdga ham beraman. Masalan, mana shu mashinamizni qani? Ishtiriga olaman degandek. Cobalt. Oh. 2022 mi bu? Naqdga yozilganmi bu? Yo'q, mana Cobalt. Mana shu 2022 avtomatmi? Yili 2022 avtomat. Xo'p, hurmatli yurtdoshlar, shu mashinamizni naqdga bor-ku. Xo'p, 11.5 mingga beraman.
ishtirga. Jahlim chiqsa 11400 ga ham beraman. Asabim buzilsa 11300 ga ham berib yuboraman. Qimmat deysizmi? Yo'q, qimmatni ochiqcha ayting. Har chi o'rinchi? Yo, nech pulga beray? 11000 stoyatda 11000. Bo'ldi, 11000 ga beraman. Mana 11000. Nima deya? 11000 ga yarashadimi, chiroylimi? 11000 ga berib yuboraman. Ayt kommentariyada aytishadi. Bo'ldi. O'z fikrlaringizni qoldiringizlar. 11000 ga Cobalt. Endi navorati borda buni. Razvoroti bo'lmaydimi menga desa? Navorat degan bo'lsa o'zingizcha. Navorat degan nima u? Akalar, bir xillar navorotga qiziqadilar. Navoroti bor edi, uni 1000 dollarli, 1.5 ming dollarli navoroti bor edi. Hammasini yechib beraman. Olib boring, qani shu navoratni sotaman deng, kim oladi sizdan? Pishak ham olmaydi, it ham olmaydi. 1.5 ming dollarga navorat qilasiz, yangi qo'yasiz. Bir haftadan keyin yechib shuni sotaman deng, 500 dollarga ham olmaydilar. Akalar, navoratga qiziqadigan akalarimizga nima deb qoladi? Navoratga qiziqqandan ko'ra paketini bilinglar. Zavod o'zini standarti bilan chiroyli qilib chiqarib qo'yibdi. Toshkent shahrida bor-ku, shaharda. Mana Gentra mana degan akalarimiz bor-ku, umrimda shunaqa qilmaydi. Kimdir ko'rganmi? O'zini hurmat qiladigan normalni zo'r bratanlar Gentra olgan akalarimiz, men bilaman. Diskasi hatto ki almashmaydi. Balonni almashtirishi mumkin, yumshoq balon qo'yib. Oldi farasini orqa farasini almashtirishi mumkin. Optra fara bilan amerikanka fara imam bu stopini sariq qiladi. Bo'ldi. Balonni yumshoq balon qo'yishi mumkin. Boshqa narsa? Hech narsasini o'zgartirmaydi. Skromni. Bu mashinani haligi bir xillarni ko'rsangizchi, sambufer mashinadan katta. Ha, yo'q, mashinani o'zidan katta sambuferi bor. Eshiklariga mana buncha bir narsalar yopishtirib tashlaydilar. Mashinani xunuk qilib tashlaydi. Erta sotaman deganingizda hamchi skromli mashinani klient ko'p bo'ladi. Oddigina gap aytaman. Qizlar basharasiga shpaklovkani ursa, kiprikni 2 metrlik kipriklarni qo'ysa, tirnoqni 1.5 metrlik tirnoqlarni qo'ysa, sochni mana buni qilib turmaklasa, yuzga o'zi ham kraskani sepsa, qilmagan narsasi qolmasa, shu qiz chiroylimi? Yoki oddigina, misol uchun qizlar o'ziga oddigina, hech narsa ortiqcha narsasiz, shunchaki tabiiy go'zalligi bilan yursa chiroylimi? Liboy yigitlar hamma tabiiy qizlarga yaxshi ko'radi. Shunaqa. Misol uchun uylanaman desa ham tabiiy yurgan qizlar bilan o'zini shpaklovka qilgan bir dunyo narsa surtgan iskustvenni qizdan ko'ra haligi da oddigina bo'yanmagan oddiy qizni yaxshi ko'radi. Hozir mana biz yigitlar, erkaklar misol uchun hammamiz unaqa shpaklovka bo'lgan yo bir bo'yangan qizga hech kim qaramaydi. Hamma o'ylaydiki, shu bo'yanishim bilan o'zimni e'tiborimni tortaman men deb o'ylaydi. Yo'q. Hozir yigitlar hech qachon bo'yangan shpaklovka ko'rgan odamlarga qiziqmaydi. Shuning uchun liboy mashinani ham bor-ku, haddan tashqari mehr berib, haddan tashqari tuning qilib tashlasangizchi, bir oydan keyin eskirgan payt bor-ku, mushukka o'xshab ko'rinib qoladi mashinalar. Shuning uchun skromli turganiga yetmaydi. Akalar, endi bu albatta mening fikrim, nasihatim. Qo'lingizdan kelsa, xohlasangiz polni tuning qilib tashlang. Bu har bir odamni o'zini ichki tuyg'usi bor, o'zini ichki mehri bor. Mashinaga masalan sevdi, shu mashinani. Endi bizni erkaklarni nima deydi, ikkinchi xotinimiz deymiz-ku, mashinani. Bilasiz-ku. Hozir birinchisiga aylanib ketyapti-ku. Ha, hozir birinchisiga aylanib ketyapti, lekin to'g'ri aytasiz. Xo'p, endi qarang. 2022 yil Cobalt'imizni boshlang'i 3700 dollar, 234 dollar oyiga belgilab berdik. Endi Cobalt'imizni 2023 yil ishlab chiqarilgan avtomatimiz ham bor ekan. Boshlang'ich 3750 dollar bilan 2023 Cobalt avtomat. Boshlang'ich 3750 dollar bilan oylik to'lovi 249 dollardan 5 yilga. 249 dollar. Akalar, men valyutani nima uchun taklif qilyapman? Endi bunday olib qaraganda to'g'ri, sumovoy baland qimmat deymiz, valyutaniki arzonda. Valyutani to'laladi odamlar. Valyutani to'lasa bo'ladi. Ja tekin deganda endi bizni O'zbekistonimizni sharoitiga kelib chiqib, sharoitdan kelib chiqib, tekin kredit deyapman, lekin bu ham ja arzon kredit kirmaydi. Ha, chet elda misol uchun 3% kreditlari bor, 2% kreditlari bor. Avtosalonlar o'zini puliga bo'lib beradi. Meni maqsadim xalqimiz, yurtdoshlarimiz uchun. Shu gapim agar yoqsa, kommentariyada fikrlaringizni qoldiringizlar, like bosib, do'stlar gullashib qo'yingizlar. Iloy mashinalar 11000 dedim-ku, shu 11000 dollarda o'zini pulini bo'lib yechib qo'yib beraylik. Men xohlaymanki, akalar,
Ben şimdi maşını 11 bin dolarına alsam, 200-300-400 dolar faydamda koyup 11 bin 400'ge uzunluk pulunu böyle bir işe kabire. Şuna kadar davarlar kesin ilahim. Şuna kadar davarlar kesin, halk mazzaklı olsun. Asla asla keladı. Bırakılır komentar yazıyordu, okey? Hali körasılar, üyümüz köpke veriyoruz. Siz ayçi şart demez, üyüzü adresini edin mi, özüm alıp oraya veriyorum. Lakasını talep koysa. Lakasını taşak koysayız ama oraya veriyorum. Hali şuna kadar davar keladı. Bir payetler banka oylayıp sargaya yardı adamla kredit alış için. Hazır bankta özü de salonda oturup da yine bir ay, iki ay, üç ay, altı ay, bir yıl vakti kaldı da. Altı ay, bir yıl vaktten ki bankirler üyünüzde barıp ben sizge şu yapımda vada veriyorum hali. Kurasızlar, akeler. Şu yapım yoksa fakat like basıyla böldü. Notarius bank bilen bir üyünüzde barıp zayıfkanı alıp uşer dözde olsa tıkılıp uşer dözde olsa tıkılıp nominizge ötkızdırıp biriş variantlar yani kuda halası tez orada. Bula. İşanın yapımda bula da albatta. Notarius viznoyu bari yaptı mı kere bugün çünkü olsa tıkı baradık ki. Doğru mu? Notebook'u bulan. Doğru mu? Hala şuna vakit geliyor yaptı tez orada. Bankirler gerek böyle uyuyunuzge barıp zayıf kendinizi kabul kılıp olsa sattı. Notarius ile birlikte barıp olsa sattı izlikle beraber. Kele yaptı şu daha orada. Akeler videoya like basıyla. Şu yapımda yoksa like basıp koyuyla. Buldu. Ama dizi versin. Hala keladı şu davarlar. Özümüz ilanıp kerebesi yüzge borta çayımız. Kalamız ama bu işte. Ne mi ilanmazsınız ki? Ne mi ilanmaydı? Ben kim ben? Hiç kim yemezsin. Hamamız insanımız. Ne mi ilanmayımız? Tavarını satış için lübboy satışı ilanadı kerebesi. Hiç kim Osmanlı'dan düşmeyken. Hamamız ama bandamız. İnsanımız. Şunu çeke. Oddi odamız. Satı yapmaz mı? Fayda kale yapmaz mı? İnsan hayatta mart bölüş gerek de. Doğrusu neydi tamam da mart bölüş gerek. Kereyi bilsin bana kılıyoruz artık hemen terek. Akka halı şaşmaya duruyorlar, halı yalınıp maşını satasınlar. O halımız, hazırdan kereyi bilsin yalınıp maşını satama. Oğurlu kıl etkenim yok, garlı kıl etkenim yok. Doğrusu, maşını alıp satayım mı? İşlegende, ne de işle, yaşagende bir de yaşa, kul de topa doğru, topa doğru et yapsız. Üzerinde? Mehnat kısayın dedi, gadolar dik mehnat kıydın da dedi, şoklar da dedi, dam ogin dedi. Yaşa. O şu üçün akalar, yalınıştan hem kayıtış yok, iltimos kılıçtan hem kayıtış yok. Yalınsam halkımge yalınamam. Yalınsam yurttaşlarımge yalınamam. Men hiç kaçan yer bilen bitti bu komiyim. Meni statüsümde Allah Ta'ala'nın özü kurtarıp koyadı bu yılda. Başka nasıl gereğmez. Halkımız için, yurttaşlarımız için her daim en arzanını, en kulayını Premier Aftiti'den körüresizler. Hakikaten sizlerden çırağıyla like bastırayız bunu. Soru şey yaptı, efirden. Ha, efirden kötü yaptın mı? Telefon numar mı? Kimde numar mı? Avtosalonda. Avtosalonda 33 kodu bilan 203 99 99, 33 kodu bilan 204 99 99 va 55 kodu bilan 510 09 09. Ertalab soat 9:15 dan kechki soat 8 gacha bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Endi damazimiz bor ekan. Boshlang'ich 2740 dollar bilan. Mana endi qarang, 2740 dollar boshiga damazga beryapsiz. Oylik to'lovi 178 dollardan da. 178 dollardan. Bu juda arzon da. Shunaqa. To'g'rimi? Mana endi qarang, 2024 damas haqida aytayapman. Endi Gentramiz bor ekan, 2022 avtomat. Qayerda turibdi 2022? Mana, hurmatli yurtdoshlar, 2022 avtomat 55800 km yurgan, rangi oq, yili 22. Shu Gentramizni boshlang'ich 3330 dollar bilan oylik to'lovi 290 290 dollardan. Aytinglar qani 290 dollardan Gentra mana. 5 yilga 290 dollardan. Qancha bo'ladi? 3.5 million bo'layaptimi? Oyiga 3.5 million pul bo'layapti. 3.5 million. Boshiga 3330 dollar bilan oq Gentra. Kraskasi tozami? Top-toza. Top-toza ekan, lyuklik full komplektatsiya. Mana yuzday balonlar ham qo'yilgan ekan o'zida. Lekin valyutni haqiqatdan ham zo'r ekan. Valyutni qulay, akalar, imkoniyat bo'lsa valyutni olinglar. To'g'ri kunidan ketishingiz mumkin. Mesela için 2 günge deyip, 3 günge deyip kılı veri olmazsa ki mümkün 2 günge. 3 günge kılı verişim mümkün. Yok ki Türk'ünden buluşum mümkün. Çünkü buluşum mümkün. Yok ki mücazı özden aşıp geçip kalışım mümkün. Çünkü kredit istoryası nata oru çıkıp kalışım mümkün. Şu üçün akeler maksimalini hareket kılama kılı veremem. 2-3 gün kutsayınız hem çöntek izge anca pul ekonomik kalasınız. Türk'ünde öyle 4 yıl kaynağı şart ama sen? Ana ölmeyin. Bir günge alıp getemem deseler, Sumavay'da ben 3 saatte kabiremem. 3 saat, uzağa 5 saatte kabiremem. Sumavay'da. 5 saatte kabiremem, 5 yıl kıynalarla.
ozgina sabr bering. Validnida 3 kun 4 kunda qilib beraman. Zato 3 yil 4 yil 5 yil maza qiladilar. 1 yil ham kutyapmiz o'z. A 1 yil ham kutyapmizku salonda. Shunaqa. Gentra Cobalt olish uchun 1 yil ham kutamizku. Ha? Endi o'zingiz uchun aytayman. Menga farqi yo'q. Bir xilla mana validniga olayotganlar qapsalasi yetmaydigan bir kunga qilib ber menga, bir kunga qilib ber degan akalarimiz chidolmaydi-da to'g'risi. Bir kunga qilib ber, bir kun. Meni otamni banki emas, onamni banki emas, to'g'risi. Lekin men nima deyman ularga? Bir kunda qilib bera olmayman. Nima keragi bor yolg'on gapi? Joyi keladi 2 kunda ham ish bitmay qolishi mumkin. 3 kunga cho'zilishi mumkin. 4 kunga ham cho'zilishi mumkin. Lekin 4 yil, 5 yil maza qiladilar. Shunaqa. Nima keragi bor? Har kuni siqilib o'ylab uxlagandan ko'ra, zato maza qilib uxlaganga nima yetsin? Bunday qaragan. U bu oylik to'lovlarda bor-ku. 15 yashar o'g'lim bor, 15 yashar o'g'lim to'laydi ishlab. Kuniga 150 ming so'm moykadan ishlab topadi. 150 ming so'm kuniga moykadan ishlab topadi o'g'lim. O'zimni bolamni moykaga ishga qo'yib qo'yibman. Ishonasizmi gapimga? Shu yerda rahbari bo'lsam ham o'g'limni moykaga ishga qo'yib qo'yibman. Nimaga? Bola yoshligidan chidamli bo'lishi uchun, qadriga yetsin. Qadriga yetishligi uchun o'g'limni moykaga qo'yib qo'yibman. Shunaqa sovuq suvga moykaga mashina yuvadi o'g'lim. Bu meni berahmligimdan emas. Chunki bizlarda ham dadamiz kichkinaligimizda otamiz boy bo'lsa ham qo'limizga katta-katta pul berib bizlarni poshimizni siylamagan. Noldan boshlab. Noldan boshlab mehnat qilgin degan. Ana shu dadamga rahmat aytaman-da. Ilohim umrlari uzoq bo'lsin. Bizlarni mehnatga qiziqtirdilar. Mehnat qilib olam, mehnat qilsang o'zingni puling bo'ladi degan. Ana shu ishlab, ishlab, ishlab Allohga shukr, sababchisi ota-onamiz, ustozlarimiz, lekin hamma narsa Allohdan baribir. Endi mana jentramizni $3,330 boshiga to'laysiz, $290 arzon. 5 yil muddatga. Xohlang 4 yil 3 yilga ham qilib beraman. Gentra 2023 avtomatimiz bor ekan. Boshlang'ich $4,520 bilan, oylik to'lov $308dan 5 yilga. Vabshe arzon. Nexia 3imiz bor ekan. 2021 yil avtomat. Boshlang'ich $3,100 bilan, oylik to'lov $199dan. 2,5 milliondan. 2,5 million so'mdan oyiga bo'layapti. 1,5 Monza 1,5 2023 $5,450 boshiga mana Monzamiz. Mana akalar bu avtomatmi? Bu avtomat mana. Monzamiz avtomat. Mana yangi masla paket bez probek. Mana ko'ring. Monzamizni boshlang'ich $5,450 bilan oylik to'lovi $353dan. Bu yurganmi yo yurmaganmi? 5000. Qancha? 5000. Shu mashina shu haqida yozilgan-a? 5000 km yurgan ekan. Akalar, ming bor uzr so'rayman. 5000 km yurgan. U endi yurmagan hisobda bu ham bunday 5000 km Chevrolet uchun bu unaqa katta probek hisoblanmaydi. Boshlang'ich $5,450 bilan oylik to'lovi $353dan. Endi Monza 1.3 turbomiz bor. 23 yil boshlang'ich $5,200 bilan oylik to'lovi $375dan 5 yilga. Agar shuni sumovga hisoblaydigan bo'lsak, oylik to'lovi kamida 6,5 million 7 milliondan chiqadi. 7 million 700 mingdan chiqadi ekan sumovda. $375 oylik to'lovi juda arzon. Tracker Redline 2024imiz $4,790 bilan $445dan. Ana oqimizda valyutnida ko'rishlaringiz mumkin, ko'rsatishlaringiz mumkin. Mana 2024 Redline $4,790 bilan oylik to'lovi $445dan. Bu ham probegi bor. Adashmasam 8000 km yurgan ekan. Xo'p, endi Tracker 2 premierimiz bor. Bez probek paket qora, ana narigi chekkada turgan. Boshlang'ich $6,600 bilan oylik to'lovi $384dan 5 yilga. Akalar $6,600 boshiga $384dan 5 yilga. Gentra 2023 bez probegimizda paket bez probek Gentramizda qorasini boshlang'ich $4,800 bilan oylik to'lovi $313dan. $313dan. So'mda 6 milliondan bo'layapti. Valyutnida 3,800,000, 3,900,000, 3,850,000 atrofida bo'layapti. Endi qarang. Bez probek 3ta mashina haqida aytayapman. Tracker 2 Premier, Gentra 2023 va Cobalt 2024. Tracker 2 Premierimizda bez probek trekerimizni qorani 6600 boshiga $384 oyiga 5 yilga. Gentra 2023 bez probegimizni boshiga $4,800 $313dan oyiga. Cobalt 2024 avtomatimizda boshlang'ich
4180 dollar bilan oylik to'lovi 268 dollardan. Cobalt'ni 268 dollardan predlagat qilyapmiz. 5 probek. 5 probek paket Cobalt'ni ana ko'chada qalashib yotibdi. Boshlang'ich 4180 dollar. 4180 dollar boshiga 268 dollar oyiga. Oylik to'lovi zo'rligi. Akalar, mana videoyimizni o'z nihoyasiga yetar ekan. Sizlarga nimani aytaman? Agar qanaqadir bir muammolaringiz bo'lsa, qanaqadir bir fikrlaringiz bo'lsa, qanaqadir bir talab va takliflaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiring. Agarda takliflar yoki talablar bo'ladigan bo'lsa, call center raqamiga qo'ng'iroq qilib, bemalol rahbariga bog'lanaylik, gaplashaylik deydiganlar bo'lib qolsa, bemalol qo'ng'iroq qilib gaplashishingiz mumkin. Xabar yetkizsangiz, men o'zim qaytib chiqaman, albatta. Sizlardan iltimos, keltirilgan noqulayliklar uchun ming bor uzr so'rayman. Kimdadir kuttirish holatlari ko'p bo'lib qolayotgan bo'lsa, baza ishlamay qolyapti, notarius bazasi, GAINI bazasi, shu uchun ko'pchilikdan uzr so'rayman, lekin hamma joyda bitta bizda emas, hamma joyda shunaqa bo'lib qoladi uzilishlar. Shu uchun xafachilik bo'lmasin. Men sizlarni albatta yaxshi ko'raman, sizlardan poddeshka kutaman. Videoga chiroyli layk bosib, kommentariy yozinglarda, do'stlarga jo'natib qo'yishni unutmangizlar. Sizlar Xudo xolasa Premier Avtitiga kelganingizda hech qachon afsuslanmaysizlar. Call centerga qo'ng'iroq qilib, bizlardan yana ham to'liqroq ma'lumot olishingiz mumkin. Sizlarga kelganlaringiz uchun katta rahmat. Sizga ham rahmat. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Hech qanaqa savol qolmadi shekilli. Savolga o'zingiz javob. Hamma savolga javobini berib bo'ldik. Javobini berib bo'ldik. Yaxshi deb ko'rsaylik, hammaga omad. Akalar uyda yotib negativ fikrlar yozgandan ko'ra chiroyli fikrlaringizni qoldirib faqat videoga layk bosib, bizlar poddeshka qilinglar. Aytganlar. Agar bir insonga yaxshilik qilish qo'lingdan kelmadimi, unga shunchaki yomonlik qilma. Qo'lingdan kelsa yaxshilik qil. Yaxshilik qilishga imkoning bo'lmadimi, yaxshilik qilmoqchi emasmisan shu insonga? Shu insonga zararing tegmasin. To'g'rimi? Shu uchun akalar, agar bizlarga yordam qilaman degan talabgorlar bo'ladigan bo'lsa, videoga layk bosib, chiroyli kommentariyalar qoldirib, do'stlarga ulashib qo'yingizlar. Agar hech qanaqa yaxshilik qilgingiz bo'lmasa, meni yomon ko'radiganlar shunchaki yomonlik qilmasligingizni, negativ fikr yozmasligingizni iltimos qilaman. Sizlarga omad tilayman. Rahmat. Har doim omadingizni bersin, ishlaringizda barakasini bersin, pulni ko'proq topinglar, soqqani qilinglar, maza qilib zo'r-zo'r mashinalarni paketini Premier Avtitdan xarid qilib mininglar. Sağ olun.